Nolly on the track, boy. Narangan uylari kanalining qadrli obunachilari, azizlarim, qadrdonlarim. Barchangizga bugungi kunimiz xayrli bo'lsin. Va mana bugun sizlarning e'tiboringizga aynan tadbirkor akaxonlarimiz uchun mo'ljallangan va qulay keluvchi mana bunday 3 qavatli obyekt, noturar obyektni e'tiboringizga havola etaman. Hurmatli obunachilar, ushbu obyektga qiziqqanlar bo'lsa, mana bu 18 sotuv yer maydonini egallab turgan noturar obyektimiz bilan tanishishingiz mumkin. Marhamat, aylanib chiqing. Mana bu noturar obyektimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ko'rib turibsiz. Ushbu obyektimiz 3 qavatdan iborat. 1-chi qavatda qo'shimcha xonalar va katta obyomga ega bo'lgan oshxona, qorovul xonalari, qozonxona, qo'shimcha hovuzlar, barcha sharoit yaratilgan. Agarda ushbu obyektimizga qiziqqanlar bor ham, tomosha qilishingiz mumkin. 2-chi qavatda ko'rib turibsiz. Mana bunday tadbirkorlar uchun qulay yaratilgan umumiy katta zal. 3-chi qavatimizda esa 15-20 dan ortiq ofislar uchun xonalar mavjud. 2-chi qavatda ham bunday xonalar bor. Agarda kelishib qolinadigan bo'lsa, mana bu noturar obyektimizda joylashgan tikuvchilik mashinalari ham sizda qolishi mumkin. Xohlasangiz, bo'shatib beriladi. Qiziqqanlar, qiziqishda davom etamiz. Kommunal xizmatlarga keladigan bo'lsak, gaz, suv, svet alohida liniya tarmoqlari tortib kelingan. Olmoqchi bo'lsangiz, mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Obyekt egalari bilan bog'laning. Va mana bunday katta zalni egasiga aylaning. Sizlarni kutib qolamiz, hurmatli obunachilar. Namangan uylarida qoling.